Edegor Realga salomlar aytib, o'zini ko'rsatarmi kamarin taqib? Kilian Hoy Anri, kechirgin meni. Sening Arsenaling bizlarga raqib. Junior Arsenal muammo emasdur. Jilmayib Gabriel, kela qol Vini. Carlo Rodrigodan gollar kutadi, ammo Rodrigoni William tutadi. Valverde kutilmas pushkaga tayyor, qariya Modric bor, undan ayyor. Bellingem aytadi: "Keldim Angliya, xafa qilib qo'ysam, kechirgin meni." Rais, ey do'stim, kela qol, qo'rquv yo'q bizda. Eng kuchli himoya kutadi seni. 15 karra g'olib, xotirjam hamon. Londonliklar tomon otishar kamon. Chempion bo'lmagan to'pchilar esa, bu yil barchangizni qilamiz tamom. Ko'ramiz, qay biri bo'ladi g'olib. Qo'llab-quvvatlaymiz uyqudan qolib. Kimdir aytar bugun olg'a topchilar, hala Madrid deydi bu realchilar.